33,5 million baraka bo'pti. Nechinchi bolasi ekan bu buqacha? Ha? Ikkinchi bolasi ekan mana. 6,5 million bo'g'oz a? Nechinchisiga ekan? Nechinchisiga ekan bo'g'oz? Birinchi qoringa bo'g'oz ekan, 6,5 million. Barakasini bersin. Nima degan bermagan? Bo'stonliq chorva bozori. Bo'stonliq. Mana aka. 2 million 700 dan bo'pti. Qo'chqormi bular? Qo'chqormi bular? Qo'chqor, qo'chqor. 2 million 700 dan baraka bo'pti mana. 16 millionga baraka bo'pti mana shu aytalimiz aka ukalar. 4 milliondan 10 million. Ikkitasi 10 million. Ikkita qo'chqorimiz 10 million bo'pti aka ukalar. Toylar olindimi aka? Toylar olindimi? Nechi pul bo'ldi? 25 ikkalasi. A? 25 million bo'pti ikkitasi akalar. Sal bo'sh qo'ying. 2,5 million bo'pti mana. Urg'och qo'zimiz. Qo'chqorlar, qo'zi qo'chqorlar 5 milliondan uchtasi, soliqlarimiz 6 milliondan. Nechinchi qoringa bular? Bo'g'ozmi? Ikkinchi qoringa bo'g'oz soliqlarimiz 6 milliondan bo'pti mana. Xudo xohlasa Instagram. Mana uchtasi, uchta ko'k qo'chqor ekan a? 5 milliondan qo'chqorlar aka ukalar. Bo'stonliq chorva bozor. Mana soliqlarimiz 10 milliondan baraka bo'ldi. Nechinchi bolasi ekan aka yonidagi? Yo'q, yana egiz. Ha, egizmi? Bebola, afg'on. Ha, afg'on qo'yimiz narigi 10 10 million. million. Narigi egiz bolasi bilan ham 10 million bo'libdi. Barakasini bersin. Puldan oldingiz. 1 milliondan. 1 milliondan mana uloqchalarimiz 1 milliondan baraka bo'libdi. 23 millionga baraka bo'libdi mana shu buqamiz aka ukalar. 36,5 millionga 35,5 million bo'libdi mana. Barakasini bersin. Akalar ukalar baraka narxlari ma'qul kelgan bo'lsa, bir dona like bosamiz. Kommentariyada o'zinglarning fikringlarni yozib qoldirasizlar. E'tiboringlar uchun rahmat. Joninglar sog' bo'lsin.